Hammalaringga xayrli kun. Bilasizlar, storiyamizda sizlarga so'rovnoma bergandik. Malibu mashinamiz bor. Обзор qilaylikmi, yo'qmi deb. Talablarga binoan sizlarga Malibuni tayyor qilib qo'ydik. Bitta ko'rib baho berasizlar. Gentra olaman deganlar Gentra olmanglar. Malibu olinglar. Mana sizlarga Gentra ham puliga Malibu. Даже Gentradan ham arzonroq bo'lgan Malibu. Bitta ko'rib baho berasizlar. Ma'qul kelsa tezda aloqaga chiqasizlar. Do'stlar, Gentrani puliga Malibu, даже Gentradan ham arzon bo'lgan Malibu. Bitta ko'rib baho berasizlar. 2012-yilda ishlab chiqarilgan. Motoriga keladigan bo'lsak, 2.4 атмосферный motor. Xullas, mashinamiz идеальный состояние da. Diskalariga ham bitta e'tibor berib o'tasizlar. Xullas, краска si toza. Orqalaridan ham bitta ko'rsatib o'taman sizlarga. Mashinamizni bitta полировка qilib, maza qilib minaverasiz, xudo xolasa. Полировка qilmasangiz ham такой старый bo'lib turibdi. Yonlaridan ham bitta ko'rib baho berasizlar. Mashinamiz aytganchalik benzinga и metanga yuradi. Даже metandan kamroq расход bo'ladi. Saloniga bitta baho berib o'tasizlar. Обшивка lari mana ko'ryapsizlar, идеальный turibdi. Чехол lari ham o'ziniki заводской holatda, umuman qirilib chizilmagan. Men sizlarga bitta пробег ini ham ko'rsatib o'taman, do'stlar. Yurgani, do'stlar, 200 ming yurgan. Такой maza qilib Malibu mingan nima aytsam to'g'rimi? Gentra mingandan ko'ra. Mana eshiklarni yopilishini bitta eshitinglar. Orqa salonlarni bitta ko'rib baho berib o'tasizlar. Salonlari чётко turibdi, umuman qirilib chizilgan joyi yo'q, do'stlar. Коврик i bor, yettidik. Кожаный salon bo'lib turibdi. Orqadan ham bitta ko'rish mumkin. Такой holatda, do'stlar. Olib minaveradigan joyi, aytganchalik люк i ham bor. Do'stlar, краска si toza degandim, bitta пятно si bor. O'sha пятно joyi mana bu yerda. Buncha bitta kichkina bir qarich пятно si bor. Qolgan joyidan mabodo краска chiqib qolsa, любой summada o'tiladi. Mashinamizga 100% javob. Aytgandim, Gentradan arzon deb 13 200 dollardan tushib beramiz. Oladiganlar aloqaga chiqasizlar. Xudo xohlasa, do'stim, shu mashina sizniki bo'lishi mumkin. Gentrani qo'ying, Malibu oling.